Toshkentda 8 yoshli bola temir sirpanchiq bosib qolishi oqibatida halok bo'ldi. Bu haqda Repost xabar tarqatdi. Ma'lum qilinishicha ko'ngilsiz hodisa 17-aprel kuni Bektemir tumanining suvsoz mavzesida yuz bergan. 1-chi, 2-chi, 3-chi uylar bolalar maydonchasida ta'mirlash ishlari olib borilayotgan bo'lgan. Ammo ta'mirlash ishlari xavfsizlik talablariga rioya qilinmagan holda olib borilgan. Obodonlashtirish xizmati xodimlari ish joyi atrofini to'siqlar bilan o'rab qo'ymagan. Shu sababli bola mustahkamlab qo'yilmagan sirpanchiqqa tegish oqibatida u qulab, bolani bosib qolgan. Halok bo'lgan bola otasining aytishicha, ta'mirlash ishlari borayotgan hudud atrofi o'ralmagan, ta'mirlash joyida xavfsizlik va tartibni nazorat qilib turuvchi shaxs bo'lmagan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 258-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda.